Hello YouTube ahlislar bilan yana mana olmos. Hozir biz sizlarga eng cho'tga qishloqlardan birini ko'rsatmoqchiman. Ye. Ye. Voy, kechasi. Ana qo'lim tegib ketdi-da. Bu yerga 5 ta bir yozaman hozir. Sanaydi. Mana. 1 2 3 4 5. 5 ta qishloqda endi kirgandan keyin bu qo'lni narsa olib tashlay, hozir kerak emas menga. Qani, shu yerda turibmiz a. Turganda endi to'rga qaraymiz, keyin shu yoqqa uchamiz. Faqat tikka uchamiz. Boshqa yerga burish yo'q, tikka uchamiz. Mana ko'rib tanishtiryapman sizlar bilan. Tikka gaz bosib uchamiz. Hozir ko'rsam, mana bu birinchi qishloq. Sananglar, bu 1, 2, bu yoqda 3, bu yoqda sanadim 3, 3 ta qishloq bor. Hozir bizda mana 4-qishloq. Mana ko'rmaymiz, 4-qishloq bu. Hozir yana oxirgi qishloq, 5-qishloq. Bitta qishlog'imiz qoldi. Hozir uchib yuribmiz. Mana bu qishloq bilan bo'ldi desam bo'ladi. Bu siziq bilan bo'ldi turamiz. Shu yerdan turamiz, endi uchamiz. Uchib bo'lib, endi bu yerda yana bitta qishlog'imiz. Tam pam pam. Anada piramida ham bo'ladi bu yerda. Bu qishlog'imiz oldida. Bu qishloqqa chiqadi hozir. Bittasi chiqdi. Bu tuxumni nima bo'ladi? Tushirib yuboraman. Keyin mana ana bo'ldi, endi tushib piramidaga ko'rsataman. Hozir bu ko'zingizni kirib chiqay. Ha, yaxshi narsa yo'q ekan. Mayli, ketdik. Lekin man ko'zingiz nima edi? Piramidani ko'ryapman. Xafa bo'lmanglar. Va bu qishloqda topolsa hozir ko'rdilar. Shular qishloq topolsa baribir. Ha, topolsa yoki topmaysan. Uni qayta sizlar kanalga obuna qo'ng'iroqcha bosib qo'yinglar menga. Bitta shu qishloq uchun bitta obuna bo'lib qo'yinglar menga. Sandiqda hech balo yo'q. Endi biz endi dragon portalini topamiz. Ketdik pastga. Topaman yoki topmayman. O'kongida. Hozir shu yerda biz dinamitlar bilan bum bum bum. Yomon bo'ladi hozir. Yomon bo'lsaydi. Hozir dinamit olaylik. Umuman topaman. Hozir mazza qilamiz. Bo'lib chiqaman. Hozir bum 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 bo'ladi. Ko'rib turinglar. Sakraymiz, endi turamiz. Bum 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 bum. Kechiradi, lekin do'sti yo'q. Lekin hech nima bo'lmaydi. Hech nima qo'ysalar. Uylarida bitta qo'rqinchli narsa ko'rgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun do'stini o'chirib qo'ya soldim. Va do'stini eshitib qo'yib nima qiladilar? Va men gapirib o'tirganim yetadi. Endi izlash qoldi. Izlayman, va topolmayman, shu yerda video tugaydi. Endi bata izlashga olg'adimanda, lekin topolmayman. 2 soatdan beri topolmasam yuribman-ku. Va bittaga qaytib kelaveraman. Bitta Bitta patta qani? Patta qani? Botataman hozir. Ay, lavaga dinamitni qo'ydim. Qani botadi ko'raylikchi. Ye, botamabdi. Bu yoqda botib, lekin bu yoqda yetganmabdi. Yana emas. Qo'ycham, qo'ycham, qo'ycham. Tez, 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 tez. Endi qoch. Endi qochaman. Endi qochaman. Qocholmadim, ha. Uy, tushib ketdim. Buncha qorong'i, kimdir bormi? Hech kim yo'q. Dinamit, lavani yopib qo'y. Yopib qo'y. Mana yopdim. Endi patta topolmayman, endi uydan tugaydimi, nima bo'ladi? Shu yerda yerga kiraman. Hozir izlaymanda, o'ramanda bu botlarni o'raman. Tepada hech biri yo'q ekan. Ha, nima qilayman? Tepada hech biri yo'q bo'lsa, pastam yo'q bo'lsa, tupoylik bilan juraman-da. Ha, bu video zo'r chiqsa, kanalga obuna qo'yinglarchi. O'zim obunachilarim kam mana. O'zbekistonda 1 milliondan bir bilmayman, lekin odamlar ko'p. Ba'ziga obuna bo'lmagan. Hammaga xayr.